Assalomu alaykum hurmatli ko'ruvchilar. Sharq Turkiston ovozining kundalik xabarlarini ko'rishinglarni qarshi olamiz. Tövəndə diqqətinizlər xəbərlərimizin təfsili məzmunlarında bolsun. Fransiya agentligining 2 dekabr xabar qilishicha, Xi Jinpingning surat tushirilgan tashviqot e'loniga siyohchashgan sin ko'rinishni o'zi tartib tarqatgan Xitoy ayol Dong Yaochong, ya'ni yangisin ko'rinishda o'zining ruhiy kasalliklar doktorxonasida majburiy davolanayotganligini xabar qilgan. Fransiya axborot agentligining 2 dekabr Beijingdan bergan dokladda qaraganda, Xi Jinping 2012 yili hokimiyat beshiga chiqqandan buyon Xitoydagi mutlaq huquqning simvoliga aylangan. Bo'libmi 2 navbatlik 5 yillik Xitoy Kompartiyasining rais muddatini amaldan qoldirib, Xi Jinpingning ideyasini Xitoy asosiy qonuniga kirgizgan. Xi Jinping Xitoy taratqularida mutlaq oliyjanob shundaqla xalqni cho'qindiradigan shaxsga aylangan. U qattiq bostirishdan ansirab har qanday qarshilik va gumonning vosita orqali shu joyda bo'g'ib tashlagan. 2018-yili bir sin ko'rinish 31 yoshli Dong Yaochongning hayotini o'zgartgan. Sin ko'rinishda Dong Yaochongning Shanxaydagi Avat shahar markazida Xitoy raisi Xi Jinpingning surati tushirilgan plakatga qarasiya chechib, Xi Jinping, "Men bu yerda kelib meni qo'lga olishingni saqlayapman" degan. Shu vaqtdan keyin Xitoyda cheklangan Twitterda Dong Yaochong tunji qatim paydo bo'lib ifoda bildirgan. Dong Yaochong qisqasin ko'rinishda ruhiy kasalliklar doktorxonasidan kirgandan keyin Xitoy doiralarining bu yilning 5-ida xizmat taqsim qilganligini, yurti Xunan bilan cheklanganligini, harakatining texnik qattiq nazorat qilinib, ko'rishni xohlaydigan kishilarni cheklaganligini bildirgan. Dong Yaochongning so'ziga qaraganda, u o'zining erkinlik uchun kurash qilmoqchi ekan. Onun xizmat tanlash erkinligi va do'stlar bo'lishdagi erkinlik bo'lish kerakligi. Lekin hozir bunday erkinlik yo'qligidan, mahrum bo'lganligidan shikoyat qilib, o'zini bo'g'ib qo'ygan nazoratdan ko'ra o'lib ketishni xohlaydiganligini, chidag'uvchilik qilmaganligini aytgan. Fransiya agentligining xabarida Dong Yaochong Fransiya agentligining savoliga javob qaytarmagan. Uning do'stlari 2018-yildan boshlab Dong Yaochong Xitoy hukumati tomonidan majburiy 2 qatim ruhiy kasalliklar doktorxonasiga solinganligini bildirgan. Xitoy kishilik huquq qo'g'duvchilar jamiyatining so'ziga qaraganda, Xitoy doiralari ruhiy kasalliklar doktorxonasida turma siyosati, bastırış siyasetini işiltib öktişilerini bastırgan. Halbuki yaqin yillardan buyon Sharq Turkistonda Xitoy asosiy qonunda belgilangan Uyg'urlarning barliq haqlari, jumladan o'z til yoziqini qo'llanish erkinligi, diniy e'tiqod erkinligi deganlarning butunlay bekor qilinganligi. Bu haqlarni ijro qilish haqida so'z qilgan Uyg'ur ziyolilarini ayblab, muddatsiz qamoqqa hukm qilinganligida ko'plagan asosiy qonunni xilof qilmishlarning yuz berganligi. Bu xil atalmış asosiy qonunni xilof qilish qilmishini Xitoy hukumatining bosh bo'lib ijro qilayotganligi haqida nurg'un xabarlar o'tirg'i chiqqan. Yaponiyaning Mitsubishi Egir sanoat shirkati va Olam qatnash tadqiqot va taraqqiyot idorasi 29 noyabr kuni tushdan keyin Kagoshima viloyatidagi Tanigashima olam markazida H-2A raketasini olam bo'shiga qo'yib bergan. Onunğa hukumat naq maydon razvedka sun'iy amroy to'plagan sonliq ma'lumot yetkazish sun'iy amro 1-numur va Yaponiyaning Mitsubishi Egir sanoat shirkati va Olam qatnash tadqiqot va taraqqiyotining optikalik sonliq ma'lumot yetkazish sun'iy amroy qachilangan. Ko'zchi sun'iy amroyning yer yuziga yaqin tortish o'rniga asosan ilgirki davlat ichidagi antena bilan aloqa qilish mumkin emas ekan. Bu qatim qo'yib berilgan bevosita tarqitish sun'iy amroyi yer yuzini kuzatadigan sun'iy amro bilan aloqa qila oladigan rayon ko'rinarli kengaydi ekan. Osmonga o'rlab 30 minutdan keyin 300 kilometr egizlikda to'shig'ich raketadan ayrilgan sun'iy amro burunqi modellarga qaraganda 9 hassadan ko'p ishlab, chet ellarda keng ko'lamli ofat yuz berganda ofat rayonlarini kuzatishga ishlatilib, yuqori tezlikda uchur va surat avatish iqtidoriga ega ekan. Azerbaycan prezidenti İlham Aliyev Ermeniyaning mag'lubiyatini qabul qilgan kelishimiga imzo qo'ygan 10 noyabr kunini Zafar bayrami deb e'lon qildi. Azerbaycan prezidentlik mahkamasi bayonot e'lon qilib, prezident İlham Aliyevning 10 noyabr kunining Zafar bayrami e'lon qilinishi va bu kunni har yili tabriklash to'g'risida qaror ma'qullaganligini, Azerbaycan armiyasining ishg'ol ostidagi zamonlarni ozod qilish harbiy harakati boshlangan 27-sentabrni shahidlarni xotirlash bayrami deb bekitganligini uqtirdi. Azerbaycan bilan Ermeniya o'tirsida oldingi oy Rossiyaning murassa qilishi bilan imzolangan urush to'xtatish kelishimiga asosan Ermeniya Lachindan ayrilgan. Buningdan ilgari Kalbajar va Agdamdan chekingan edi. Azerbaycan armiyasining 44 kun davomlashgan harbiy harakati natijasida 5 shahar markazi, 4 bozor va 286 yezi ozod qilingandan keyin Ermeniya mag'lubiyatini e'tirof qilgan. Ermeniyaning ishg'ol ostidagi Agdam, Lachin va Kalbajar viloyatlarida chekinganligini mazmun qilgan kelishim 10 noyabrda imzolangan. Poytaxt Bakuda Azerbaycan armiyasi qo'lga keltirgan g'alaba munosabati bilan harbiylarning paraddan o'tish murosimi o'tkazildi. Bakuning danglik ozodlik maydonida o'tkazilgan murosimda Azerbaycan armiyasining Ermeniya armiyasidan oljagan Bronovik va boshqa qurollar ko'rgazma qilindi. Murosimning vaqti to'g'risida texnik rasmiy bayonot e'lon qilinmadi. Atlaslar gul shakli va bo'yoq rangining o'xshamasligiga asosan qora atlas, seriq atlas, qizil atlas, yakan atlas qatorliq 4 asosiy turga, so'tin atlas, oliqog'i shoyi atlas, oq pilak atlas,
Jaynak gül qizil atlas, qizil tumshuq, qora atlas qatorliq nurg'un turlarga bo'lindi. Xotin atlasi qo'lda to'qildigan kengligi 50 sm dan oshmaydigan bo'lib, bir kiyimlik atlas, bir taqa atlas deb atildi. Qora atlas tegi qara, guli oq atlasni ko'rsatadigan bo'lib, kishiga saltanatlik, sirliqlik tuyg'usi beg'ishlaydi. Yashanganlar ko'proq kiydigan bo'lib, to'y-to'kun, motam murosimlarida kiyishga bo'ladi. Seriq atlas. Seriq atlasning guli sho'x seriq, tegi oq rangda bo'ladi. Seriq atlas nusxalarida targ'oq bilan monchoq shakli asosiy element qilindi. Gul nusxasi sodda, nafis bo'lib, yosh va o'rta yosh ayollar yoqtirib kiydi. Qizil atlas. Qizil atlasning gul rangi qizil, tegi seriq yoki oq bo'ladi. Qizil atlasda armud shakli asosiy gul nusxasi bo'lib, har ichi qo'shqiroq, olma, targ'oq, nag'rigul qatorliqlar qo'shimcha gul nusxasi qilindi. Qizil atlas qo'yiq milliy puroqqa ega bo'lib, gullari sho'x. Yosh qizlar va ayollarning kiyishiga mos keladi. Yakan atlas. Yana belishmon nusxa atlasmi deb ataladi. Bu xil atlasning boshqa atlaslardan eng cho'ng farqi gul nusxalarining bo'y yo'nalishi o'xshamaydi. Gul nusxalarining joylashishi kichik va zich bo'lib, ritmlik rang turi ko'p. Kichik qizlar va yoshlarning kiyishiga mos keladi. Zo'tin atlas. Taglik rangi zo'tin rangda bo'ladi. Aloqaga shoyi atlas. Bu xil atlasning gul nusxasi ba'zi jihatdan seriq atlas guliga o'xshab ketadi. Ammo atlas gullarda har ichi siziqli rombi shakli asosiy gul qilindi. Shundaqla gullar ushoq va zich o'rnashtiriladi. Jaynak gul atlas. Bu atlasning barliq kelganiga uzoq bo'lmagan bo'lib, 4 xil rang turi bor. Masalan, jaynak gul qizil atlas desak, buning gullari oq rangda bo'ladi. Börek, targ'oq qatorliq qora atlasga xos ba'zi gul nusxalari tushiriladi. Bu jihatda qora atlasga o'xshab ketsa-mo, lekin tegi qizil ranglik bo'lish, gullari 3 qavatga bo'linib, birinchi va 3-chi qavat gullari o'xshash bo'lish, atlas yuzida jaynak gul alohida gavdalanish jihati farqlandi. Buningdan boshqa taglik rangi yeshil bo'lgan jaynak gul yeshil atlas, jaynak gul so'sin atlas va jaynak gul zo'tin atlas qatorliqlarmi bor. Kalkun nusxa atlas. Bu xil atlasning o'rishida go'sh rang asos qilindi. Shundaqla yana bir bo'lak o'rishlar chigma bo'yoq usul orqali seriq, qizil, zo'tina, yeshil, qora ranglarda bo'yiladi. Orqayib go'sh rangda bo'yiladi. Bu atlasning choshma kalkun nusxa va toj kalkun nusxa degan ikki xil qarindosh nusxasi bor. Choshma kalkun nusxalik atlasda choqmoq shakllik yog'liq gul asos gul qilindi. Bu cho'ng bir asosiy gul va uning atrofiga simmetrik joylashgan 4 saplama choqmoq guldan tuzilgan gul guruhining takror davom qilishidan hosil bo'ladi. Moki gul atlas. Moki gul atlas 2000-yil Lob noyisining jiyayesida ijod qilingan bo'lib, uning gullari atlas enikiga qartar o'rnashtirildi. Bular Moki gul atlasning 5 xil qarindosh nusxasini shakllantirdi. Har bir qarindosh nusxa qora, qizil, zo'tina, yeshil, go'sh rang, por rang, so'sin, seriq qatorliq 8 xil taglik rang o'zgarishlariga ega bo'lib, nusxa va rang turi 40 xilga boradi. Chaqmoq gul atlas. Bu tik 4 bilan shaklli rangdor yo'lliq atlas bo'lib, qizil chaqmoq atlas, qora, zo'tina, yeshil, go'sh rang chaqmoq atlasdan iborat 5 xil rang turiga bo'lindi. Atlas yuzidagi gullar sarkash joylashgan rangdor chaqmoqlardan tashkil topadi. Shunga chaqmoq atlas yoki katakshi atlas deb ataladi. Bu 5 xil atlasning taglik rangi birdek oq ranglik bo'ladi. Qizil chaqmoq atlasning guli qizil ranglik, qora chaqmoq atlasning guli qora ranglik. Zo'tini chaqmoq atlasning guli zo'tin ranglik bo'ladi. Yuqoridagi atlas haqidagi material Zulhayat O'tkir tarafidan tayyorlangan. Xabarlarimizni yoqtirib ko'rganingizga rahmat. Ko'rishguncha omon bo'linglar. Xayr xo'sh, Allohga omonat.